Assalomu alaykum, добрый вечер. Oz tashlab ketishdi buni. Так, сиденье temiriga chiqib yotibdi уже сиденье. Anchadan beri yuvilmagan mashina. Обшивка lar plastmassalar, скорее всего, kraskalanadi. Hali под вопрос, hali egasini o'zi aniq qilmadi. Полностью yechiladi. Buni bitta toza tomoni более-менее потолок, потому что не курящий салон. Qolgan joyi желает намного лучшего deydi. To'la мусор ichi. Xizmatlar bo'lsa bemalol aloqadamiz. Если что, мы на связи. Да. Charchamanglar, buni hozir chochinglar. Ishinglarga omad.